UFC bilan shartnoma imzolashga yaqin turgan hamyurtlarimiz. Ramazon Timirov UFC bilan muzokara o'tkazmoqda. Timirovni UFC'ga olib kirish masalasi bilan Mahmud Murodovni menejeri shug'ullanmoqda. Ramazon Timirov katta ehtimol bilan avgust oyida Abu Dabida bo'lib o'tadigan UFC turnirida debyut qilishi kutilmoqda. Bu vaqtgacha Timirov 11 may kuni Toshkentda o'tkaziladigan MPL 9 turnirida MPL chempionlik kamariga jang qilishi mumkin. Mirafzal Axtamov. Axtamov hozirda Amerikaning Alpha Fighting promotionida jang qiladi. Alpha Fighting UFC'nin en katta hamkorlardan hisoblanadi ve juda ko'p jangchilar Alpha orqali UFC'ga qo'shilishadi. Ravzal Axtamovga fevral oyida UFC zaminga chiqish uchun jang taklif qilgan, lekin raqib jangni qabul qilmagan. Hamyurtimizni Alpha Fighting'dagi yana bir ikkita chiroyli g'alabadan keyin UFC'da ko'rishimiz mumkin. Sanjar Zakirov. Zakirovga UFC qiziqishlari va muzokaralar haqida bizda ma'lumot yo'q. Sanjar Zakirov rekordi 12 ta jangi va umuman mag'lubiyati yo'q. Hamyurtimiz ketma-ket g'alabalardan keyin UFC matchmakerlari e'tiboriga albatta tushadi va yaqin kunlarda